Qaranglar, nima bu? Rosa xohlayotgandim mana shuni. Наличие da yo'q edi. И axiyri заказ qildim. Bu nima bu? Soch spreyi 20 в одном, ko'ryapsizlarmi? 20 в одном. Buni ichida 12 xil o'simlikni yog'i bor. Undan tashqari sochga мягкость, эластичность beradi, yaltiratib beradi, термозащита qilib beradi и qanaqa forma qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha formaga tez keltiradigan sprey hisoblanadi. И nam havoda sochlarimiz пушистый bo'lib ketadi-ku, ana o'sha пушистый likdan saqlaydigan narsa. Sayohatga, O'zbekistondan bo'lmaydi, sayohatga bormoqchi bo'lsangiz, ayni muddao eng yomg'ir yog'ib qolsa, xudo xohlasa, o'shanda ham kerak bo'ladi. Bo'yalgan sochlarni rangini saqlab turishga yordam beradi и sochimizni mana shu uchlardagi gullaganlarni to'ldirib, ana o'sha joylarni yopib beradigan sprey hisoblanadi. Hozir uni ishlatib ko'ramiz. Hidiga gap yo'q ekan, hammaga maslahat beraman mana shu Semilini spreyini.